Kan keserliği kadim zamanlardan beri tabiplerge, adamlarge malum bugün bir halat keserlik. Bu keserliğin kanlı diye bir dilişki sebep köp halklarda, köp davlatlarda, köp tabipler şu keserliğin organ bemorlarını CD'gini kuzatışkendi, CD'gini. CD'gi köprak asalarlar, şu çumalılar köprak gelip CD'den, CD'de atrafında uğurlaşıp koyan. Ve o şey vayetlerde tabipler hatta ki CD'ni tatıp görüş halatları bugün şimdi şirin halatlarından bilişken. Yani şirin bu parışlık değillerdi. Kan keserliği demek CD'ydi. Kan miktarı köp bugün için CD şirin bu parışlık. Şekerlenip parışlık. Şunu hesabıyı o şey ağrılar ve çumalılar bu yerine gelip hani istimak oluş hareket kılışlardı. Şuna kep çıkın. Köp davletlerde şuna değillerdi. Yani bu kadimden malum bugün kasallik yerimizden oldingi 2. asırlarda yozuvlarda şu grek vrachlarini yozuvlarida keladi bu kasallik to'g'risida Abu Ibn Sino va Arrozi va O'zbekistondagi hamma tabiblarda ham bu to'g'risida ma'lumotlar bor. Qadimiy kasallik hisoblanadi bu. Albatta, lekin hozirgi vaqtda 21. asrda juda ham ko'payib ketdi. Oldin ahyon-ahyonda uchrasa, hozir juda ham ko'payib ketdi yoshlar orasida ham, kattalar orasida ham o'sha kasallikni ko'pchilik holatlarda kuzatilyapti. Asosiy sababi nima? Sababi. Nima uchun qani nimadan kelib chiqadi degan savolga javob beramiz. Albatta, buni agar kuzatadigan bo'lsangiz, o'z narsani albatta o'zingizga javob topasiz bemalol va kasallikdan chiqib ketish yo'llarini o'rganib olasiz. Ma'lumki, kunlik ovqatlanish ratsionimizda oqsillarni, uglevodlarni, yog'larni, vitaminlarni, mikro makroelementlarni va suvni o'rni juda ham katta. Şu yetken o şu ovqatlarımız hamısı oqsillar, vitaminler, uglevodorodlar, yağlar organizmaya düşüp durup bizni, tanamızni, vücudumuzni ösüşüge, kuvvatıya sababçı bo'ladi. Şunların içi de uglevodlarını oranı juda ham katta. Hamma narsadan oranı var, uglevodlarını oranı asosiy oranda turadi. Sababi uglevodlarını asosiylari kraxmal, saxaroza bo'lsa ulardan bizga eng kerakli va tushunarli va bizga tanish bo'lgan glyukoza. Glyukozaga aylanadi va qonda glyukozani ma'lum miqdori har doim turadi. Glyukoza bu signal desa ham bo'ladi. Odamni qorni ochsa, demak qondagi glyukozani miqdori pasayadi. Shuning hisobiga bu belgi sifatida odamni qorni ochadi. Agarda glyukozani miqdori ko'paysa, qorni ochish sekinlashadi. Ya'ni uglevod glyukoza asosiy narsa bu yerda signal beruvchi vazifani bajaryapti. Bundan tashqari glyukoza, o'sha bizga glyukoza ichayotgan glyukozamiz yetgan. Asosan hujayralarni ichiga kiradi. Hujayralarni ichida asosiy energiya manbai bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni glyukozadan energiya sintezlanadi. Ya'ni masalan, mashina juda ham yaroqli, faqatgina benzin bilan yuradi, benzin bilan. Agarda benzin quymaydigan bo'lsak, dizel quymaydigan bo'lsa, o'sha mashina yurmaydi. Xuddi shunga o'xshagan glyukozani biz benzinimiz desek bo'ladi. Albatta, yonilg'i nisbiy narsa. Agarda glyukoza bo'lmaydigan bo'lsa, demak quvvat kam bo'ladi. Organizm yaxshi yurmaydi. Ya'ni quvvatsizlik kelib chiqadi o'z-o'zidan. Ana endi savol tug'iladi. Glyukozaning miqdori oshib ketadi ekan bu qonda. Qana qilib degan savol bo'ladi. Albatta, shu savolga biz hozir javob beramiz. Demak, glyukozani qondagi me'yori shu 3,5 dan 5,5 gacha millimol litr bo'layotgan bo'lsa, olimlar buni aniqlagan me'yorini. Shuni oshib ketadigan bo'lsa, albatta ortiqcha narsa har doim yuk bo'ladi. Ortiqcha yukda organizm harakat qiladi tashqariga chiqib yuborishlikka. Chunki qonni quyuqlashib qolishligiga, qon aylanish buzilishligiga o'sha kislorodni joyiga yetib borishga xalal beradi boshlaydi. Glyukozaning miqdori oshib ketishligi. Buni sababini ochib tushuntiramiz. Kasallikni to'liq batafsil bayon qilishni lozim topmadi chunki uni hech kimga keragi yo'q. Faqatgina kasallikka kategoriya deydi, qaysi bemor odamlar kasallikka moyil bo'ladi, chalinish ehtimoli bo'ladi. Shu to'g'risida tushuntirsa yaxshi bo'ladi odamlar uchun ham. Birinchi o'rinda ortiqcha vaznli kishilar.
Ayollar, erkeklar vazni ortışı bo'lgan sari oshqozon beziga yuk bo'ladi bu narsa. Demak, qand kasalligiga moyil bo'lib qoladi öz-özidan. Chekuvchilar ko'proq, ichuvchilar. Ya'ni spirtli aroqli napitkalarni, ya'ni ichadigan odamlarda uglevod almashinuvi buziladi, oshqozon bezi jarohatlanadi bunda ham. Keyingisi chekuvchilarda xuddi shunaqa holat yuz beradi va bular ham albatta grupa riska deydi, ya'ni xavf xatar grupaga kiradi. Ularda ham qand kasalligi bo'lish ehtimoli bo'ladi. Va tashqari ko'proq shirinlik ruju qo'ygan odamlarda ham bo'ladi, chunki ko'p shirinlik yegan vaqtida glyukoza insulin almashinuvi buziladi, shuni hisobiga ham bu narsa kelib chiqishi mumkin. Stress holatlari, o'ta tashvish tushadigan, qo'rquv, vahimada bo'ladigan odamlarda ham bu holat bo'lishi mumkin, ehtimoli bo'ladi. Va ba'zi bir virus kasalliklarida ham oshqozon osti bezida jarohat bo'ladi. Shuni hisobiga ham bo'lish ehtimoli bo'ladi. Endi davolashga keladigan bo'lsak, davolovchi hozirgi vaqtida endokrinologlar shug'ullanadi. Lekin endokrinologlarni davolash usullari oxirigacha yetmagan davolash usullari hisoblanadi. Bunda faqatgina oshqozon osti bezini tiklash bilan shug'ullanilmaydi endokrinologiyada. Bunda faqatgina glyukozani miqdorini, qondagi qand miqdorini pasaytirish va insulin berishlik, ya'ni kasallikni belgilariga emas, asosiy belgilariga, ya'ni simptomatik deydi biz tilimizda, ba'zi bir simptomlarni yo'qotib qo'yiladi, kasallik davom etadi. Kasallikni bu bilan yo'qotib bo'lmaydi. Ya'ni ildiziga yo'qotilmaydi-da, kasallik turgan holatida, ya'ni oshqozon osti bezi jarohatlangan holatda, oshqozon osti bezidagi fiziologik o'zgarishlar buzilgan holatida turadi. Faqatgina yordam sifatida, bu ham yaxshi narsa, glyukoza miqdorini pasaytirib turiladi. Va insulin beriladi bemorga, ba'zi bemorlarga glyukoza miqdorini kamaytiradigan dorilar beriladi. Lekin bularni uzoq ishlatib bo'lmaydi. Oldingi zamonda Manenil degan tabletka bo'lar edi. U nima qilmay ishlatilmay qo'yganiga 30 yildan oshib ketgan. Hozirgi paytda Yevropada ham bunaqa dori-darmonlar qilinmaydi. Biz O'zbekistonda ham Manenil ishlatilmayapti, lekin ba'zi bir dorilar ishlatilyapti. Bular hammasi o'sha ximiya kuchli dorilar jigarga, buyrakka, ichki a'zolarga, asab tizimiga juda ham yomon ta'sir ko'rsatadi. Bu bilan qand kasalini davolab bo'lmaydi. Faqat qand kasalini og'irlashuviga sabab bo'lishi mumkin xolos. Hattoki insulin qilinganda ham, lekin birinchi yordamga boshlanish bosqichlarida bersa bo'ladi, lekin tabiiy ravishda davolash ketmaydi. Tabiiy ravishda davolangan vaqtida bemorlarda oshqozon osti beziga yordam bo'ladi. Oshqozon osti bezi o'sha aytilgan orolcha tiklanadi. Bu narsa haqiqatda isbotlangan. Tiklangandan keyin albatta o'sha glyukoza miqdori tabiiy ravishda tushadi. Ya'ni insulin ishlab chiqarish me'yoriga keladi. Bu narsa tabobatda bor, zamonaviy tabobatda bor, Yevropada, boshqa nimalarda o'sha bu usulda qo'llanilgan, albatta ijobiy natija bo'ladi. Bizda ham bu narsalar samaradorligi yuqori bo'lyapti. Bemorlarimiz dastlab bosqichlarda topgan bemorlarimiz albatta 100% sog'ayib ketyapti. Savol bo'lyapti: "Doktor, qanaqa dorilar ishlatasizlar? Ochiqroq gapirsa bo'ladimi?" degan savollar bo'lyapti. Albatta, doktorning vazifasi bemorga dorini tushuntirish bo'lmaydi aslida. Lekin umumiy holatda sodroq tushuntiramiz, chunki vrachlarga ham bu narsa asqotishi mumkin. Buni mexanizm bo'yicha aytadigan bo'lsak, insulin gormonini sintezida sink degan modda ko'proq ishtirok etadi. Sink moddasi yetishmaganda rux moddasi, xrom yetishmaganda, sink yetishmaganda, molibden yetishmaganda oshqozon osti bezida jarohatlanish kelib chiqar ekan. Ya'ni o'sha orolchada buzilish kelib chiqadi. Selen yetishmagan vaqtida xuddi shu holatlar bo'ladi. Shuning uchun albatta uni o'rnini bosuvchi selen, sink, aminoxlorat forma deydi, oqsil bilan birlashgan forma ishlatiladi va beradigan giyohlarimiz, damlamalarimiz bo'ladi. Ularni berganda bemorda dastlab kunlarida boshlab o'zgarish bo'ladi bemorda. Faqatgina og'irlashib qolib, insulin olmasa bo'lmaydigan kasallar to'g'risida gap ketmayapti. Ulardan davolasa bo'ladi, faqatgina sekin-sekin etap bo'yicha bo'ladi. Chunki juda ham oson insulinga o'tkazib qo'yish. Bizning mana usulimizda bo'lsa, insulinga o'tkazmagan holat naboratda teskarisi bo'ladi. O'sha ximiya doridan chiqaramiz bemorni, asta-asta tabiiy doriga o'tkaziramiz va shu bo'yicha tabiiy dorini ham ichmaydigan bo'lish mumkin. Faqat parhez holatida, parhez bilan oshqozon osti bezini tiklab beriladi. Jigar, ichki a'zolar hammasi joyiga tushadi. Faqatgina terminal holatlarda, o'ta bir iloji yo'q holatlarda bunga biz bu kabi bemorlar bilan aloqa qilmaymiz, chunki bu o'zi shunday ham o'zi biladi, qon bosimi ko'tarilgan, qon qo'yuqlashgan, vaqti-vaqti bilan dispanserga borib davolanib keladi bu bemorlar. Endi agar o'zlarida xohish bo'lsa, bularga ham natijalar nimalardan tavsiyalar berishimiz mumkin bo'ladi.
Salomat bo'linglar.